23 yil mamlakatimiz axborot texnologiyalari olamida muhim yangiliklarga boy bo'ldi. Yil yakunida raqamli texnologiyalar sohasi rivojida eng e'tiborga molik bo'lgan voqea va hodisalarni sarhisob qildik. O'tib borayotgan yil ochiq ma'lumotlardan foydalangan holda texnologik yechimlarni ishlab chiqish bo'yicha an'anaviy yillik tanlov Open Day Challenge hakatoni bilan boshlandi. Shuningdek, 2023 yil IT olamida ko'plab yutuqlarga ham boy bo'ldi. Jumladan, butun jahon hukumatlar sammiti doirasida Birlashgan Arab Amirliklari hukumati tomonidan tashkil etilgan Best Global MGO Award tanlovida O'zbekistonning Don't Wait startapi 2-chi o'rinni egalladi. O'zbekiston Respublikasi Prezident raisligida raqamlashtirish bo'yicha 2023 yilgi vazifalar va rejalarga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari barcha biznes jarayonlarini hamda aholi uchun eng zarur xizmatlarni to'liq raqamlashtirib, o'zaro integratsiya qilish vazifasini qo'ydi. O'zbekiston mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari orasida birinchi bo'lib 5G spektrini taqdim etdi. Raqamli texnologiyalar vazirligi delegatsiyasi Barselonadagi Jahon mobil kongressida ishtirok etdi. Raqamli texnologiyalar vazirligining 717 million so'mlik stipendiyasi tanlovi e'lon qilindi. 17 mart kuni Toshkent viloyati markazi Nurafshon shahrida IT parkning yangi filiali ochildi. Raqamli texnologiyalar vazirligi jamoasi axlatni men tashlamadim, lekin yurtim meniki challenge'ini o'tkazdi. IT sohasida jahon mehnat bozorida muvaffaqiyatli raqobatlasha oladigan malakali IT mutaxassislarni tayyorlash maqsadida 23 mart kuni Next Gen Academy xalqaro IT akademiyasi ochildi. Buyuk Britaniyaning London shahrida 29-31 mart kunlari mamlakatimiz IT sohasi vakillari hamda IT Park ta'lim rezidentlari ishtirokida BET ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. 25-27 aprel kunlari Toshkent shahrida STC 2023 kosmik texnologiyalari xalqaro konferensiyasi va Youth Space Forum bo'lib o'tdi. Kibersport bo'yicha chempionatda ilk bor 3000 nafarga yaqin ishtirokchilar qatnashdi va o'zbek kibersportida yangi rekord o'rnatildi. Raqamli texnologiyalar vazirligi delegatsiyasi London shahrida bo'lib o'tgan Jahon ta'lim forumida ishtirok etdi. Virtual operatorlar hamda teleradio subyektlari to'laydigan davlat bojlari kamaytirildi. 62-chi xalqaro gullar festivali doirasida xorijiy va mahalliy IT kompaniyalar mutaxassislar hamda yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida Namangan Tech Summit xalqaro IT forumi bo'lib o'tdi. Raqamli texnologiyalar vazirligi tomonidan hunarmandlar uchun elektron tijorat platformalarida daromad topish bo'yicha bepul ta'lim dasturi taqdim etildi. 7 iyul kuni dunyoning 300dan ortiq kompaniya va tashkilotlar vakillarini bir joyga to'plagan Digital Leadership raqamli yetakchilik forumi bo'lib o'tdi. Forum doirasida Huawei kompaniyasining mintaqaviy ofisi, ZTE kompaniyasining BPO markazi, Veo'ning yangi biznes yo'nalishi hamda Acharya universitetining ochilish marosimi ham o'tkazildi. O'zbek Telekom aksiyadorlik kompaniyasi 2023 yil mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarining mintaqaviy operatori mukofotiga sazovor bo'ldi. O'zbekiston terma jamoasi Counter-Strike kompyuter o'yini bo'yicha Osiyo chempioni bo'ldi. O'zbek va xorijiy tillarda yangi O'zbekiston konstitutsiyasi yagona milliy portali o'z faoliyatini boshladi. Ilk bor 3 oy ichida 57 million dollarlik IT xizmatlar eksporti amalga oshirilib, O'zbekiston IT eksportida yangi rekord o'rnatildi. Mamlakatimiz ilk bor global xizmatlar joylashuvi indeksiga qo'shildi va 78-ta davlat ichida 40-chi o'rinni egalladi. O'zbekiston telekom operatori 2023 yilning 1-2 choragi bo'yicha
eng tezkor mobil tarmoq nominatsiyasida oliy mukofotga sazovor bo'ldi. O'zbekiston keng polosali internet tezligi reytingida 24 pog'onaga yuqoriladi. O'zbekiston Respublikasi Open Data Inventory ochiq ma'lumotlar reytingida 195 ta mamlakat orasida 70 ball bilan 30-o'ringa ko'tarildi hamda Markaziy Osiyoda 1-o'rinni saqlab qoldi. Mamlakatimizdagi IT sohasining investitsion jozibadorligi Nyu-Yorkning mashhur Times Square maydonida namoyish etildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'zbek tilini rivojlantirish jamg'armasi hamda Raqamli texnologiyalar vazirligi tomonidan O'zbek tili ixlosmandlari uchun bepul tahrirlovchi loyihasi taqdim etildi. O'zbekistonlik iqtidorli o'quvchilar Vengriyada bo'lib o'tgan 35-chi xalqaro informatika olimpiadasida mamlakatimiz tarixida ilk bor g'alaba qozonib, 2 bronza va sharafli ishtirok diplomiga sazovor bo'lishdi. Qatarda bo'lib o'tgan Seas for the Future xalqaro IT musobaqasida yuqori natijaga erishgan talabalarimiz Dubaydagi mintaqaviy Tech for Good tanlovida ham g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Raqamli texnologiyalar vazirligi delegatsiyasi Vashingtonda bo'lib o'tgan AQSh-O'zbekiston biznes forumida ishtirok etdi. Saudiya Arabistonida bo'lib o'tgan 4-chi favqulodda kongressning strategik sammitida O'zbekiston Respublikasi pochta taraqqiyotining yuksaluvchi yulduzi mukofoti bilan taqdirlandi. Uzinfocom O'zbekistonda ilk marotaba K-Root serverini ishga tushirdi. MobiUz mobil operatori nufuzli Lead Awards mukofotini qo'lga kiritdi. Shuningdek, Uztelecom ham O'zbekistondagi eng yaxshi 5G ta'minoti uchun nufuzli Lead Awards mukofoti bilan taqdirlandi. 23-26 oktyabr kunlari O'zbekiston IT olamidagi eng yirik xalqaro forum ICT Week axborot kommunikatsiya texnologiyalari haftaligi bo'lib o'tdi. ICT Week axborot kommunikatsiya texnologiyalari haftaligi doirasida tashkil etilgan ko'rgazmada abonentlarga o'z mobil raqamlarini o'zgartirmagan holda istalgan mobil aloqa kompaniyasiga o'tish imkonini beruvchi MNP xizmati taqdim etildi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining elektron hukumat tadqiqoti hisobotida O'zbekiston Respublikasining reytingini yaxshilashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, 2024 yil 1-iyundan yangi raqamli xizmatlar va servislar qoida tariqasida birinchi navbatda yagona integrativ davlat xizmatlari portalining mobil ilovasida joriy etilishi belgilandi. O'zbek kosmos agentligi Xalqaro astronavtika federatsiyasiga a'zo bo'ldi. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti dunyoning top universitetlari ro'yxatida 1000 ballik baholash shkalasida 620 ball to'plab 4 yulduzli universitet maqomiga erishdi. O'zbekiston mobil internet tezligi reytingida oxirgi 3 yil ichida 33 pog'onaga ko'tarildi. O'zbekistonliklarga ChatGPT'dan VPN'siz foydalanish imkoniyati yaratildi. O'zbekistonda ilk marotaba Birlashgan Arab Amirliklari hukumati bilan hamkorlikda o'tkazilgan O'zbekiston davlat organlari faoliyati samaradorligini baholash dasturi g'oliblari taqdirlandi. Raqamli texnologiyalar vazirligi bir nechta nominatsiyalarda g'olib va sovrindorlar qatoridan joy oldi. Jumladan, eng yaxshi tashabbus nominatsiyasida 1-o'rin, strategik maqsadlarni amalga oshirish nominatsiyasida 2-o'rin, namunali vazirlik nominatsiyasida 3-o'rin hamda 1 million o'zbek dasturchilari loyihasi eng yaxshi loyiha nominatsiyasida 3-o'rinni egalladi. Uzinfocom kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan PAMID loyihasi doirasida Xalqlar do'stligi bekatida ilk marotaba kaftni skanerlash orqali to'lovni amalga oshirish tizimi ishga tushirildi. my.gov.uz portalda yo'lga qo'yilgan xizmatlar 565 tadan, foydalanuvchilar soni esa 7,5 million nafardan oshdi. 2022 yilda elektron davlat xizmatlaridan my.gov.uz portal orqali 12 million martadan ortiq foydalanilgan bo'lsa, 2023 yilda bu ko'rsatkich salmoqli darajada ortib 20 millionga yaqinlashdi. Va nihoyat, yil so'ngida ilg'or startap loyihalarni aniqlashga bag'ishlangan umumiy mukofot jamg'armasi
1 million AQSh dollarlik Presidentek Award tanlovi g'oliblari munosib taqdirlandi. Yilning eng muhim voqeasi shubhasiz mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Toshkentdagi IT park faoliyati va axborot texnologiyalar sohasida amalga oshirilayotgan loyihalar bilan tanishib, IT sohasini rivojlantirish va davlat boshqaruvini raqamlashtirish bo'yicha ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor yig'ilishini o'tkazgani bo'ldi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari jahon iqtisodiyoti shiddat bilan o'zgarib borayotgan sharoitda hech bir sohani raqamli texnologiyalarsiz tasavvur qilib bo'lmasligini ta'kidladi. Soha va boshqa idoralar rahbarlariga raqamlashtirish bo'yicha tegishli vazifalar topshirildi. Thank you.